Açıqın aytganda yaqin-yaqin geçe ham adamlarının ipoteka krediti haqidagi fikri unchalik yaxshi emas edi. Çünkü banklarının yil yarmidayoq resurs tugadi deb kredit berishni to'xtatib qo'yishi, kredit miqdorining kamligi, foizlarning esa yuqoriligi kabi muammolarga ko'pchilik duch kelgan. Endilikda bu sohada ham vaziyat yaxshi tomonga o'zgarib, uy izlayotgan xaridor va uy sotmoqchi bo'lgan tadbirkor bir-biri bilan o'zaro tushunarli tilda bozor qoidalariga ko'ra savdolashadigan bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining aholining uy-joy sharoitini yaxshilash hamda ipoteka krediti bozorini yanada kengaytirishga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori ana shunday imkoniyat yaratadi. Chunki ushbu qaror ipoteka bozorini yanada rivojlantirish, xususiy pudrat tashkilotlarini uy-joylar qurilishiga keng jalb qilishga qaratilgan. Amaldagi tartib qurilgan ko'p qavatli uy-joylarni pudrat tashkilotlari tomonidan realizatsiya qilish imkoniyat bermas edi. Qabul qilingan qaror bilan ushbu pudrat tashkilotlariga, tadbirkorlik subyektlariga aholiga ushbu uy-joylarni realizatsiya qilishga imkoniyat berdi. Pudrat tashkilotlarini ushbu kreditlash doirasida ishtirok etishi, pudrat tashkilotlarining moddiy texnik bazasini rivojlantirishga, ularni ish o'rinlarini saqlab qolish ularni kelgusida yangi tartibda ko'p qavatli uy-joylarni qurilishda auksionlarda ishtirok etishga va o'sha ularni kelgusidagi iqtisodiy barqarorligini ushlab qolishga imkon beradi. Ma'lumot o'rnida aytadigan bo'lsak, 2020 yilda tijorat banklari tomonidan 103 ta ko'p qavatli uyning 68 tasi yoki 66% korobka ko'rinishida bo'lishi ko'zda tutilgan. Amaldagi tartibga ko'ra, 4 devordan iborat uylarni sotib olishga ipoteka krediti ajratilmaydi. Bu esa ana shu 66% uylarning xaridori deyarli yo'qligini anglatadi. Prezident qarori bilan 2020 yil 1 maydan boshlab Moliya vazirligining resurslari hisobidan tayyor holda topshirish shartsiz qurilgan kvartiralarni sotib olish uchun ham ipoteka kreditlari ajratiladigan bo'ldi. Qaror bilan bozor qoidasiga zid bo'lgan yana bir holatga barham berilmoqda. Ya'ni ipoteka kreditlarining eng ko'p miqdori ham amalda bozorda sotilayotgan kvartiralar narxidan ancha past. Misol uchun Toshkent shahrida 2 xonalik kvartira uchun kreditning eng ko'p miqdori hozirda 198 million so'm etib belgilangan bo'lsa, birlamchi bozordagi bu narx 280 million so'mni tashkil etmoqda. Ko'rinib turibdiki, nomutanosiblik sababli aholining ipoteka kreditiga nisbatan talabi o'z-o'zidan pasayadi. Shuning uchun qarorda bu masalaga e'tibor qaratildi va qurib bitkazilgan hamda tayyor holda topshirish shartsiz qurilgan kvartiralarni sotib olish uchun bir qarz oluvchiga ajratiladigan ipoteka kreditlarining eng ko'p miqdorlari o'rtacha 37% ga, ya'ni qishloq joylarda 2 xonali kvartiralar uchun 174 million so'mdan 240 million so'mgacha, 3 va undan ko'p xonali kvartiralar uchun 224 million so'mdan 320 million so'mgacha, shaharlarda 2 xonali kvartiralar uchun 180 million so'mdan 240 million so'mgacha, 3 va undan ko'p xonali kvartiralar uchun 232 million so'mdan 320 million so'mgacha. Toshkent shahrida 2 xonali kvartiralar uchun 198 million so'mdan 264 million so'mgacha, 3 va undan ko'p xonali kvartiralar uchun 255 million so'mdan 352 million so'mgacha oshirilmoqda. Bu ham bo'lsa, uy-joy oluvchilar ko'lamini oshirishga, ya'ni ipoteka kreditini rivojlanishiga o'z hissasini qo'shadi. Ipoteka summasini, miqdorini oshishi bilan birga, ularning oylik to'lovlarini minimallashtirish maqsadida ipoteka kreditini muddati 15 yildan 20 yilgacha uzaytirildi. Bu juda muhim faktor. Chunki to'lovning 5 yilga uzaytirilishi to'lov miqdorini o'rtacha 2.5% ga kamaytiradi. Ya'ni kredit oluvchi har oyda 110-170 ming so'm kam to'laydi. Yangi tartibdan shu kungacha ipoteka kredit olgan iste'molchilar ham foydalanishlari mumkin. Andijon, Namangan va Farg'ona viloyatlarida mazkur qaror qabul qilingunga qadar tajriba tariqasida jismoniy shaxslarga ajratilgan yer uchastkalarida yakka tartibda uy-joy qurish va qayta qurish uchun kreditlar ajratilishi belgilandi. Bunda kreditlar uy-joy qiymatining 10% dan kam bo'lmagan miqdorda 20 yil muddatga ajratiladi. Bu o'z navbatida qurilish hajmini o'sishiga sabab bo'ladi va aholini uy-joy bilan ta'minlash imkoniyatini kredit jalb qilish orqali ta'minlash imkoniyatini beradi va pudrat tashkilotlarini ushbu yakka tartibdagi uy-joylarni qurilishda faol ishtirokini ta'minlaydi. Bu o'z o'rnida aholiga shu kreditlash orqali uy-joylarini yaxshilashga imkon beradi. Demak, fuqarolarimizga o'sha o'zlari qurilgan uy-joylarni
malum bir loyiha asosida qayta qurish, uni modernizatsiya qilish uchun imkoniyat yaratadi. 3ta viloyatda yakka tartibdagi uy-joy qurilishi uchun fuqarolarga ajratiladigan kreditlarni amaliyotini natijasi asosida yilning oxirida 1-dekabrgacha tegishli vazirliklar tomonidan respublika boshqa viloyatlariga ham aholiga o'sha yakka tartibdagi uy-joy qurilishi uchun kreditlar ajratilish dasturi ishlab chiqiladi. Qarorga ko'ra 2020-yildan boshlab mamlakatda uy-joy qurilishini bozor tamoyillari asosida moliyalashtirish tizimi joriy qilinadi. Shuningdek, koronavirus pandemiya sharoitida aylanma mablag'lar yetishmovchiligi bilan bog'liq muammolar yuzaga kelganligi tufayli tadbirkorlik subyektlariga olingan kreditlar bo'yicha kafillik va foiz xarajatlarini qoplash uchun kompensatsiya to'lash taklif etilmoqda. Qaror bilan joriy etilayotgan yangi tartibga ko'ra 13200 nafar fuqaroga ipoteka kreditlari bo'yicha boshlang'ich badal va foiz xarajatlarini qisman qoplash uchun davlat byudjetidan 780 milliard so'm subsidiya to'lash rejalashtirilgan. Uy-joy sharoitini yaxshilashga muhtoj aholi qatlamini manzilli qo'llab-quvvatlash maqsadida mahalliy hokimiyatlarga qo'shimcha 3900 nafar fuqaroga mahalliy byudjet hisobidan 361 milliard so'm miqdorida subsidiyalar to'lash vakolati berilmoqda. Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi viloyatlar va Toshkent shahar hokimliklariga aholini uy-joyga bo'lgan ehtiyojini to'laroq qondirish va manzilli qo'llab-quvvatlashni ta'minlash maqsadida o'zlarining mahalliy byudjet daromadlarini oshirib bajarilgan qismi hisobidan qo'shimcha subsidiyalar ajratish imkoniyati berilyapti. Xalqimiz uchun uy-joyning qadr-qimmati katta. Shuning uchun ham inson o'z uyi, kichik vatani bo'lishi uchun doim harakat qiladi. Davlatimiz rahbarining ushbu qarori uy-joyga talabi bor fuqarolarga ham, bu sohadagi tadbirkorlarga ham qator yengilliklar beradi. Tarmoq kengayib, jarayonlar shaffoflashadi. Natijada raqobat paydo bo'ladi. Raqobat esa o'z-o'zidan narxga, talab va taklifga ijobiy ta'sir ko'rsatadi.